Bir narsa so'rasam maylimi? Sizlarda ahvol qanaqa? Bizlarda ahvol unchalik yaxshi emas. Sababi ayollar o'z vazifasini, erkaklar o'z vazifasini unutib qo'yishdi. Shunaqa. Sizlarda ahvol qanday? Bizdagi ahvol yomon emas, yaxshi. Biroz qiynalib turibmiz. Opam bilan singlim paxta dalasida. Dadam esa urushdalar. Onam bilan men ro'zg'orni qora qozonni qaynatib turibmiz. Shu. Sendan bir narsa so'rasam maylimi? Sizlarda ham jadidlar bormi? Ya'ni xalq uyg'otuvchilari. Jadid? Nima edi u? Ha, hali jadidlar kimligini bilmayman-da. Yaxshi. Ha, yana menga Deyishdi eng ulug' payg'ambarni bir narsa so'rasam maylimi? Sizlarda